do'stlar, yana sizlar bilan o'sha XCOM'a bugun sizlar bilan horror o'yin o'ynaymiz. Bu o'yinning nomi Door degan o'yin. Bu o'yinni juda maqtashdi. Vahshiy zo'r o'yin ekan. Atak o'shaning uchun shu o'yinni o'ynab ko'ramiz. Qo'rqinchli o'yin ekan. Короче, bitta anomaliya topish kerak ekan. O'sha men ana bu hozir men buni ozgina o'ynab bo'ldi. YouTube esimga tushib ketdi. Anchadan beri video olmadim. O'shaning uchun bola 7 kundan beri video olmadim. O'shaning uchun hozir men bitta kalit topishim kerak. Короче, bolalar bugun video olyapman. Ana bu nima edi? Keyingi video ukam bilan xohlayotganlar like bosinglar. Men ukam bilan video olaman mana shu yerda. Bitta kalit bo'lishi kerak-da. Ekan kalit. Nima bo'ldi? Chiqmayman yaxshi. Qarashchi do'stlar, men FPS ni yaxshilab olay. Salgina xarob bo'lyapti, lekin yaxshi. FPS qani? FPS. Qaraylashlashni endi qaraylashlash. Olimga keyi. Men kelmayman. Olimga. Nima? Endi ishlashni qaranglar. Endi Mehmetga o'tamiz. Do'stlar, bitta kalti top bo'lmayapti. Navbatlarni qildiramizmi yo'q? Xatga qo'ygan endi bu momoy. Короче, o'shadi. Mashita ko'rinib qolgan ekan. Subhanallah. Hot.
svet o'chib qoldi. Astag'firulloh. Qayerdan ham kiravergan? Yanglishdim. Ishqilib qo'rqitmaylar. Voy. Ay, astag'firulloh. Ay, yuragim. Yuragim. Sho'ngina. Astag'firulloh, bora qol. Ay, qo'rqib ketdim. Menga qo'rqish mumkin emas-ku. Qaramaymiz. Bolalar qaramanglar. Bo'ldi. Hech qanaqa qo'rqinchli joy bo'lmadi, bolalar vashi. Charchib edi. Yuragimni yo'rdi bu. Qanaqa o'yin tanlab astag'firulloh, qo'rqib ketaman. Salom, sanmisan deyapti. Yo'qde, san o'lding deyapti. Garchi o'tkazib olamiz. 12 Robux? Revive ekan bu. Короче, bolalar, bu video tugadi, like bosib qo'yinglar. Mani yuragim hozir bardosh berolmadi. Короче, do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'rqqan joylari uchun sizlarga rahmat. Ikkinchi qismini xohlab o'tganlar komment yozinglar.